hafta biz siz bilan media so'rovlar haqida gaplashamiz. Media so'rovlar bu CSS 3 ning yangi moduli hisoblanadi va biz uni yordamida barcha ekranlar uchun verskamizni, ya'ni saytimizni moslashtirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qanday tushunish mumkin? Buni masalan, biz yaratgan sayt barcha ekranlarda, ya'ni barcha devicelarda, hatto desktop ekranlarda, o'rtacha ekranlarda, notebook ekranlarida yoki netbooklarda yoki planshet va hattoki smartfonlarda ham biz yaratgan sayt bir xil ko'rinishda yoki chiroyli ko'rinishda chiqishini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Ana o'sha ishda bizga aynan media so'rovlar yordam beradi. Xo'p. Bu media so'rovlar bir muncha katta modul hisoblanadi, ya'ni uning imkoniyatlari juda ham katta. Men buni qisqa bitta darsda tushuntirishga harakat qilib o'taman. Xo'p. Biz hozir amaliy mashq qilamiz. Masalan, box deb ochamiz. Rangi stil berishni boshlaymiz. Masalan, boxga bizni size 100 piksel. Men unga media zapros yozishga harakat qilaman. Media zapros bu CSS bo'limida yoziladi, ya'ni CSS faylda yoziladigan zapros. Media so'rov. Media so'rov birinchi navbatda kuchukcha belgisi bilan boshlanadi va media o'zini yoziladi. Mana. Ko'rdingiz, menda hattoki emitter qanday yozish kerakligini ko'rsatyapti. Undan keyin biz screen Enter'dan so'ng parametr tashlaymiz. Ba'zilar bunday yozib ketishi ham mumkin. Bu narsa noto'g'ri hisoblanadi, ya'ni media so'rovimiz ishlamay qolishi mumkin. Shuning uchun Enter'dan keyin bitta parametr va keyin ko'z ochamiz. Bu yerga men max width 960 piksel va blok kodni ochaman. Xo'p, endi kodni tushuntirib beraman. Media so'zidan so'ng, ya'ni media zapros boshlandi. Screen deganda, screen bu bizni saytimizga kirayotgan insonning device'ining eni o'lchanadi, ya'ni eni qanchaligi o'lchanadi va uning o'lchami eng kattasi, ya'ni u kirayotgan o'lcham mana shu so'rovga, bu yerda so'rov ketyapti, ya'ni shart tekshirilyapti. 960 gacha, ya'ni max width bu 960 gacha degan. Ya'ni klient shu saytga kirgandan so'ng uning device'ining ekrani 960 dan kichik bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdagi kodlarimiz chi, mana bu yerdagi masalan body layout mana bu kodimiz, mana bu kodimiz faqatgina ekranimiz 960 dan kichik bo'lsagina ishlaydi. Boshqa holatda esa bu kod umuman ishlamaydi. Tushunarli. Bu yerda eng katta rolni mana bu qovusning ichidagi so'rov, ya'ni shart bajarib beryapti, ya'ni max width 960 piksel. Ya'ni 960 gacha bo'lgan barcha ekranlar uchun mana bu so'rov, ya'ni mana bu kod ishlaydi. Shuni tekshirib ko'ramiz. Chunki hozir meni ekranim 960 dan katta. Men bu yerda so'rov yozdimki, 960 gacha, ya'ni 960 dan kichik bo'lishi kerak. Xo'p. Meni ekranim hozirgi vaqtda 1360 dan kattaroq, shuning uchun men uni kichiklashtiraman. Ya'ni ekranni qanday qilib kichiklashtirish mumkin? Ekranni shunchaki brauzerni kichraytirish yordamida kichraytirish mumkin. Birinchi navbatda Firefox'ni ochib olaman, ya'ni Firefox menga hozir qaysi ekran o'lchamini turganini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Mana. Ko'rib turibsiz, mana body rang yashil rangga kirib
mini ekranını hani tepede koşacağınız mümkün. Yani browser'ın tepe 10 kuş çekildi. Hani bir yerde. Hemen ekranını. Birincisi risk, ikincisi ise hate. 1160 1154. Hani küçük araçlar hemen. 960'dan küçük boyuşu buna. Bu yaşa rengi ekranında. Ben. Hazır gelaktan mini ekranı. 932. Şunlarla 932 ekran, yani 960'dan her 960'dan küçük bölgen her panda ekran için yani en küçük ekran gördüm. Bu en küçük ekran gördüm. Bu 960'dan en küçük ne bölgen barca ekranlar için boyu yeşil rengi kullanır. Lekin 960'dan katta bölgen bölse, yani 961 bölgen bölse, bunda boyu ak rengi kullanır. Arak verilmeyi bozu. Online'de kullanıyor. Benim için şunlarla buldu. Hop. Şimdi bir yerde kıl veriş mümkün. Max viz diyor ki min viz. Min viz bu düşün max viz'ni keskersi. Yani bir yerde şimdi en küçük ekran 960 bu iş gerek. En küçük ekran 960. Yani 960'dan katta böyle diken bolsa yani klient bizim bana şu saytımızı kriyatken klientinin insonning device'ning razmeri 960 dan katta bo'ladigan bo'lsa, unda uning uchun bo'ydi yashil rangda ko'rinadi. Qolganlar uchun esa oq rangda ko'rinadi. Ko'ryapsizmi? Biz hattoki qaysi ekrandan kirayotgan odam uchun, qanday ekrandan kirayotgan odam uchun har qanday narsani ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni smartfon bilan kirayotgan inson uchun boshqa narsani katta desktopni ekran bilan kirayotgan, kompyuter orqali kirayotgan inson uchun umuman boshqa narsani ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Va buning barchasini bizda media zapros amalga oshirib beradi. Xo'p, bu yerda endi bitta chalkashlik bor. O'shani tushuntirib ketaman. Ya'ni bizda main box degan bekor yaratmadim. Hozir biz buni o'zgartirib ko'ramiz. Bu yerda box out zapros orqali box tilini o'zgartiryapman. Va o'zgartirganda qanday o'zgartiraman? Men faqat backgroundni o'zgartiryapman. Ba'zilarda savol tug'ilishi mumkin. Bu divni agar media zapros yordamida o'zgartirsam, demak uning barcha qiymatlarini, barcha xususiyatlarini o'zgartirishim kerak bo'ladimi deb savol berishadi ko'pincha. Yo'q, unday emas. Siz nimani o'zgartirsangiz, faqat o'sha o'zgaradi. Hozir men har birini ko'rsataman. Bu yerda men backgroundni o'zgartiryapman. U mana browser bizning kodimizni o'qishni boshlaganda u CSSni barcha kodini o'qiydi. Barcha kodini o'qib chiqadi va birinchi bo'lib media zaproslarini amalga oshirishga harakat qiladi. Xo'p, media zaprosni ko'radi browser va tekshiradi. Tekshirayotganda saytimizga kirgan insonning device'ining vizini o'lchab olgan bo'ladi, ya'ni unda viz bo'ladi va o'sha vizni mana bu viz bilan solishtiradi, ya'ni min viz mana shu shartga tekshirib ko'radi. Agar to'g'ri bo'lsa, agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri keladigan bo'lsa, mana shu shartga to'g'ri keladigan bo'lsa, mana bu blok kodimizning ichidagi barcha kodlarni amalga oshiradi. Bu yerdan esa, ya'ni bu asosiy stilimiz hisoblanadi. Bu yerdan esa u qolgan stillarni bu yerdan oladi. Ya'ni men bu yerda backgroundni o'zgartirdim, u mana bu backgroundni o'chiradi va bu backgroundni yozadi. Tushunarli. Biz bilan keyitga u tegmaydi, chunki biz viz bilan keyitni o'zgartirmaganmiz. Agar biz viz keyitni o'zgartirsak, mana bunday. Unda viz keyitni ham o'zgartiradi. Mana men hozir vizni o'zgartirib ko'raman. Sahifani yangiladim. Mana ko'ryapsiz, endi vizimiz 50% 100 emas, 50% chunki men vizni o'zgartirdim. Mana Firebase'dan hozir ko'ramiz. Nimalar bo'lib ketdi. Box ustiga bosamiz.
chiqadi va to'g'ri kelsa ularni birinchi bo'lganiga o'xshaydi va asosiy stildan bir xil mana shu qiymat mana shu selektorli bir xil qiymatlarni faqat o'zgartirilganlarinigina o'chiradi. Mana heytga u tegmagan heytni biz o'zgartirmadik. Agar heytni ham o'zgartirsak unda heytni ham o'chiradi va biz yozgan kodni amalga oshiradi. Xo'p, menimcha tushunarli bo'ldi. Bu yerda sintaksisini tushunib oldingiz. Bu yerda min yoki maks biz bo'lishi mumkin. Bu yerda siz misol uchun men 960 deb yozdim. Bu yerda 111 deb yozsa ham bo'ladi. Misol uchun farqi yo'q. 920 farqi yo'q. Bu yerda necha yozsangiz unda farqi yo'q. Ideal bo'lishda sizda minus zapos 4 tadan oshmasligi kerak. Bu professional verskachilar amalda 4 tadan ko'p minus zaposni amalga oshirishmaydi. Ya'ni minus zapos yozishmaydi. Lekin siz o'sha bosqichgacha chiqishingiz uchun ancha qadamlarni bosib o'tishingiz kerak. Bu siz uchun tajriba bo'ladi. Boshida siz ko'proq media post yozasiz. Ba'zilar 10 ta yozishi mumkin, ba'zilar kamroq yozishi mumkin. Farqi yo'q, 10 tadan ko'p yozishingiz ham mumkin. Farqi yo'q. Siz boshida ko'proq media post yozasiz. Ya'ni har bitta mana shu divimiz har qanday ekranda yaxshi ko'rinishi uchun siz ko'proq media post yozasiz. Keyinchalik esa sizda tajriba paydo bo'ladi va siz verskani shunday qurasizki u uncha-muncha ekranlarda buzilib ketmaydigan qilib qurasiz va ba'zi bir joylarda masalan uchun smartfonlar uchun yoki planshetlar uchun siz o'z verskangizni media zapros yordamida o'zgartirasiz bo'ldi va sizda shunda 4-tadan ko'p media zapros yozilmaydi. Bu sizning verskaga professional taqdim yondashganingizni ko'rsatib turadi. Hop, bu yerda boshqa agar Chrome'da ishlayotgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi. Agar Chrome'da ishlayotgan bo'lsangiz, sizga Chrome'ga o'tib olishni maslahat beraman, chunki Chrome'ning imkoniyatlari juda ham katta, ayniqsa developerlar uchun, ya'ni programmistlar uchun juda ham katta imkoniyatlarga ega. Mana bu bo'limlar, ajoyib bo'limlar, bu yerda har bittasi qandaydir, har bittasi biz uchun yaratilgan va o'shalardan birini biz hozir ko'ramiz. Mana bu yerda ko'rsatuvchisiz device toolbar. Mana shuni ustiga bosamiz. Bu yerda. Siz qaysi device-ga mana bu yerda Galaxy S3 modelini ko'rsatib turibdi, ya'ni Samsung Galaxy S3 modelini ko'rsatib turibdi. Qaysi modelga qanday ko'rinayotganini, ya'ni iPhone 4 bo'lganda, ya'ni iPhone 4 bilan kirgan inson nimani ko'rishi mumkinligini siz ko'rib turishingiz mumkin. Siz device-lar orqali ham, ya'ni smartfonlarga tekshirishingiz mumkin. Bu yerda sizda yo'q bo'lsa qo'shib olishingiz ham mumkin. Chunki shunchaki responsive bo'lib, o'zini xohlaganicha bo'yiga va iniga o'zgartirishingiz. Lekin men masalan bermasdim, albatta eng kichik ekranli modellar yoki eng mashhur modellar tanlanadi. iPhone 7, iPhone 8, mana shu modellar ustida versiyamiz odatda tekshiriladi. Ko'rib turibsiz, bu yerda bizning kodimiz ishlayapti. Masalan, bizda boshqa javobiyat ham bo'lishi mumkin. Bizda 3-ta bor, ya'ni 3-ta box bor. Ularning har biri 3 foizdan order solid. Deyimiz yonma-yon turibdi. Xo'p, bu tushunarli. Endi biz media zapros yordamida birinchi va ikkinchi divlarimizni shu divlarimizni bo'lib yuboramiz. Ya'ni bu ikkita div shu qatorni egallab turishi kerak. Uchinchi divimiz esa pastga tushib, pastki qatorni butunlay
ikinci sınıf 50%-ni egalladi, çünkü klass baxdı. Üçüncü sınıf o keyingi qatorini butunlay egallash uchun unga qo'shimcha klass beraman, masalan. Va full ga. Bizde masalan 960 ekranlar, bunlar odatda kichik monitorlar hisoblanadi, ya'ni eski monitorlar 960 piksel atrofida bo'ladi. Yoki planshetlar ham 960 dan odatda kichik bo'ladi, iPad Pro'dan tashqari. Mana shu ekranlar uchun biz bloklarni mana shu ko'rinishda ko'rsatamiz, ya'ni 3ta blok yonma-yon emas, balki 2ta blok yonma-yon va 3-chisi pastda turadi. Yoki shunchaki uchalovni ustma-ust qilib yuborishimiz ham mumkin. Biz yozgan kodlarimiz boya backgroundimiz ishladi, ya'ni background sarf bo'lganda kompyuter ekranlari uchun, planshetlar yoki smartfonlar uchun ham bu ishladi. Lekin bloklarning bo'linishi bu narsalar ko'p narsalar, undan tashqari ko'p narsalar devicelar uchun ishlamaydi. Ya'ni kichik devicelar, device o'zgartirilganda ishlamay qoladi. Biz buning uchun boshqa menyular yozishimiz kerak. Aytib o'tganimdek, Menza Plus bu katta modul hisoblanadi, shuning uchun men uni qisqa bitta darsning o'zida tushuntirishga harakat qilamanki barchaga tushunarli bo'ladi. Xo'p, biz bu yerda Max Visa emas, balki Max Device Visa yozishimiz kerak. Bu yerda yana savol tug'ilishi mumkin, foyda yozsam bo'ladi. Yo'q, bu yerda faqatgina pixel yozish mumkin. Faqat YM, RAM emas, 32 pixel bo'ldi. Kerak emas boshqa o'qitishni. Ortiqcha ma'lumotni 32 pixel yozdi, chunki har qanday ekran pixel bo'lishi. Xo'p. Mana bu kodimizni ko'rib turibsiz. Endi kichik devaslar, ya'ni smartfonlar uchun ham o'sha kodimiz ishlayapti. Ko'rib turibsiz. Bu yerda Max Vis va Max Device Vis. Max Device Vis yozib yuborsangiz ham bo'ladi. Max Vis nima? Max Vis odatda yasagan versiyangiz katta ekranlarda, ya'ni kompyuter ekranlarida ham bo'lib ketganda, unda siz Max Vis'ni ishlatishingiz kerak. Agar smartfonlar uchun nimadir o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, albatta siz Max device vis qilib ketishingiz zarur. Faqat shundagina smartfonlarda ham sizning yasagan saytingiz, yasagan versiyangiz ajoyib tarzda ko'rinadi. Hech qayeri uzilib ketmaydi. O'ylaymanki, bugungi dars siz uchun foydali bo'ldi va qiziqarli bo'ldi degan umiddaman. Bu juda ham qiziqarli mavzu. Ya'ni media so'rovlarsiz siz adaptivni, ya'ni hozirgi kunda eng kerakli bo'layotgan va barcha frontend developerlardan, ya'ni frontend programmistlardan talab qilinayotgan ishlarni siz media zaprossiz bilmasdan turib amalga oshirishingiz mumkin emas. Xo'p. Siz bilan endi shu bilan keyingi darsgacha deb olaman. Siz bilan kodlider jamoasi bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.